الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Azizler, mübarek Ramazan ayı kirib geldi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Anas ibn Malik radıyallahu anhu aytganlarga ko'ra Recep ayı kirganda dua qilarkanlar. Allahümme barik lana Recep ve Şaban ve ballighna Ramazan. Ey Allah'ım, bizge Recep ve Şaban ayını barakatli kıl ve bizlerini Ramazan'a yetkez, deyip sorarkenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki ay aldın, Allah Teala'ya iltica kılıp Ramazan'a yetkezişliğini sorarkenler. Ramazan ene şundey mübarek ay hesablanadı. Ramazan ayı yetiş, mumur Müslümanlarının arzusuyla eylengen. Çünkü Ramazan, ümmeti Muhammediye ayı hesablanadı. Ramazan ayı kirib kelganda Peygamberimiz aleyhisselam sahabalarını Ramazan ayı bilen tebrik kılardılar, kutlar ediler. Bir kança hadis şerifler varid bo'lgan. Resulullah'ın ana şu tebrikleri hususida kelgan hadislerden biri Ubadah ibn Samit radıyallahu anhu rivayet kılgan hadisler. Ramazan ayı kirganda Resulullah şunday tebrik kılganlar. Atakum Ramazan, şehru baraka, yagşakumullahu fih, feyunzilur rahme, ve yahuttul khataya, ve yastecibu fihi dua, yandurullahu ila tenafusikum fih, ve yubahi bikum melaiketahu, fa'arullahu min anfusikum khayra, fe inne şşakiyye, man hurime fihi rahmetallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını şundey kutladılar. Sizlerge Ramazan ayı teşrih buyurdu. O ay bereke ayıdır. Allah Teala o ayda sizlerini kamrab oladı. Sizlerge rahmetini nazil kıladı. Hatalaringizni uçuradı. Ve onda kılgen dualaringizni icabet kıladı. Allah Teala o ayda sizlerini yaxshi amallaringizda qilgan musobaqalaringizga nazar soladi. Alloh taolo u oyda sizlarni maloyikalarga maqtaydi. Shuning uchun ana shu oyda sizlar Alloh taologa o'zlaringizdan faqat yaxshiligini ko'rsating. Haqiqiy mahrum odam, haqiqiy baxtsiz odam ana shu oyda Alloh taoloning rahmatidan mahrum bo'lgan odamdir dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bu muborak so'zlaridagi tabrikdan ko'ra ulug'roq tabrikni topishlik mumkin emas. Payg'ambarimiz alayhissalom bu tabriklarda, bu qutlovlarida Ramazon oyini baraka oyi dedilar. Haqiqatda mu'min musulmonlarning amallariga baraka kiradigan oydir. Alloh taolo bu oyda mu'min musulmonlarga rahmatini nozil qilishi, ularni qilgan gunohlarini kechirishini aytdilar. Ularni qiladigan duolarini qabul qilishini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Va bu oyda Alloh taolo farishtalarga gunoh qilmaydigan, nafsoniy hirsi yo'q, nafsi yo'q qilib yaratilgan farishtalarga bandalarni Alloh taolo maqtaydi dedilar. Chunki bandalarda ana shu nafs bo'lsa ham nafslarni ustidan, nafslarni yengib, nafslarni ustidan g'olib kelganliklari uchun farishtalarga Alloh taolo u bandalarni maqtaydi. Shuning uchun ana shu oyda sizlardan Alloh taolo faqat yaxshilikni ko'rsin dedilar. Bu oyda mu'min musulmonlar faqat yaxshilikda, yaxshi amallarda, to'at ibodatlarda, savob ishlarda bir-birlari bilan musobaqa qiladigan oydir. Va payg'ambarimiz alayhissalom tabriklarning oxirida, muborak so'zlarning oxirida shu oyda Alloh taoloning rahmatiga sazovor bo'lmagan banda haqiqiy baxtsiz bandadir edilar. Alloh taolo asrasin. Alloh taolo mana shu muborak oyni hammamizga barakotli qilsin. Bu muborak oydagi har bir daqiqa, lahzalarni qadriga yetmoqligimizni, bu muborak oydan ko'p nasibalarni olib chiqmoqligimizni Alloh taolo hammamizga
muvaffaq eylasin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana bir muborak so'zlarda marhamat qildilar. Man fariha bi duxuli Ramazon harramallohu jasadahu alan-niron. Kim Ramazon oyi kirib kelishligi bilan farahmand bo'lsa, xursand bo'lsa, Alloh taolo uning jasadini do'zax oloviga harom qildi dedilar. Bu muborak hadislardan ko'rinadiki, mu'min musulmonlar Ramazon oyi kirganda ular xursand bo'ladilar. Ular xursandchiliklarini izhor qiladilar. Nega? Rasululloh dedilar: "Law ta'lamu ummati ma fi Ramazon min al-khayr la tamannat an takuna as-sanatu kulluha Ramazon." Agar ummatim Ramazon oyidagi yaxshiliklarni bilganlarida edi, yilni hammasini Ramazon bo'lishligini orzu qilib o'tgan bo'lar edilar. Ramazon oyidagi yaxshiliklarni mu'min musulmonlar bilsalar, yilni hammasi qaniydi Ramazon oyi bo'lsa edi degan orzu bilan o'tgan bo'lar edilar, deb payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qildilar. Ana shunday muborak oyga bugun yetishdik. Alloh taolo bu oyini hammamizga barakotli qilsin, muborak qilsin. Qiladigan to'at ibodatlarimizni, solih amallarimizni dargohida qabul aylasin. Bu oyda qiladigan duolarimizni Alloh ijobat aylasin. Bu oyda bizdan Parvardigor faqat yaxshi, go'zal bir holatlarni, mu'min musulmonlarga loyiq bo'lgan holatlarni Alloh taologa bu oyda ko'rsatmoqligimizni Parvardigor barchamizga o'zi nasib etsin. Ana shunday muborak oyda biz Alloh taoloning ulug' ne'mati tinchlik, omonlik, xotirjamlikning guvohi bo'lib turibmiz. Bu tinchlik, omonlik, xotirjamlik bandalarga berilgan Alloh taoloning katta imkoniyati hisoblanadi. Ulug' ne'mati hisoblanadi. Ana shu imkoniyat, ana shu ne'matdan foydalanib, faqat yaxshi ishlar bilan, savobli amallar bilan bu muborak oyni o'tkazmoqligimizni Alloh taolo hammamizga muvaffaq aylasin, muyassar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.